ish bor, oyligi 1000, 1500, 2000 dollargacha. Siz O'zbekistondasiz, lekin Rossiyaga ishga bormoqchisiz. Qo'lingizda hunaringiz bor. Qayerga borishni bilmayapsizmi? Unda bu video aynan siz uchun. Tushunganingizday, bu ishga O'zbekistondan olib ketamiz. Moskva va Moskovskoy oblastidan granitsaga kirdi-chiqdi xizmatlarini taklif etamiz. Xizmatlar 100% ishonchli. Batafsil ma'lumot olish uchun ekraningizdagi raqamlarga bog'lanishingiz mumkin. Albatta video manfaatli bo'lishi uchun, musofirdagi hammaga tarqalishi uchun, musofirga boraman degan hamma inson bu videoni ko'rish uchun bitta videoga like bosamiz. Kommentarda Omad Zuhriddin bundan-da zo'r ishlarni zo'r chiqaravering desanglar, inshaalloh bundan-da zo'r ishlarni chiqarishda davom etamiz. Albatta kanalga obuna bo'lib ko'ringlar videoni. Ko'pchilik kanalga obuna bo'lmasa ekan, inshaalloh tez orada 300 mingta bo'lamiz. Demak, biz boshladik. Moskva, Moskovskoy oblasti hamda Sankt-Peterburgda yurgan hamyurtlarimiz diqqatiga, kimga ishonchli va bazada turadigan registratsiya, trudovой договор, уведомление, снилс, NN, deport запрет tekshirish va nima uchun deport bo'lgansiz, qachon deportingiz ochiladi, mana shu ma'lumotlar hamda dokument xizmatlari kerak bo'ladigan bo'lsa, 10 yil ish stajiga ega Avaz akamizga tavsiya beramiz. Quyidagi ekranda nomerlari turibdi. WhatsApp orqali bemalol aloqaga chiqinglar va o'z ishingizni mana shu Avaz akamiz orqali bemalol har doim bitirishingiz mumkin. Assalomu alaykum. Zuhriddin Musofir kanalini kuzatib borgan aziz obunachilarimiz, hammalarga xayrli kech deb qolamiz. Mana bugun ajoyib xushxabar. Bizda ish bor. O'zbekistondan olib ketamiz. O'zimiz ishongan va o'zimiz boshchilik qilayotgan ish. Ya'ni stroykada g'ish uradigan akalarimizni ishga taklif etib qolamiz. Ya'ni siz O'zbekistonda g'ishni zo'r ustasiz, g'ish urishni chotki bilasiz. Komandangiz bor, yo bo'lmasa brigadangiz bor. Bemalol 10 dona odam kerak xolos. Bu ish aynan bizni firmaga qarashli, ya'ni o'sha joyda meni akam boshchilik qiladi. Men hozir Rossiyadan O'zbekistonga kelganlar, shu akam bilan bemalol gaplashisizlar va birga shu oyi 20-gacha ketasizlar. Ya'niki akam bilan birgalikda. Mana pastda raqamlar qoldiraman. Kim g'ish urishni bilsa, agar bitta o'zingiz bo'lsangiz ham farqi yo'q, brigadangiz bo'lsa ham farqi yo'q. Faqat ustalar kerak, passovni emas. Usta g'ish urishni biladigan, o'z ishiga javob beradigan, u yoqqa borib ichib olib ragaschilik qiladigan odam kerak emas. Qo'lida ustachilik hunari bor, g'ish ura oladigan va ishiga o'zi turib bera oladigan, ya'ni mana ishim deb topshirib bera oladigan odam kerak. Sizga yo'l kirangizga inshaalloh Xudo xolasa yordam beradi. Dokument, yotoq joy hammasiga yordam beradi. Bu hammasi kelishilgan holatda, muammosiz. Hech qanaqasiga kelishmovchilikni o'zi bo'lmaydi. Hammasi inshaalloh Xudo xolasa birgalikda kelishgan holda bo'ladi. Sizda glavnisi shu, qo'lingizda mehnat, hunar bo'lsa bo'ldi. Qolgani kompaniya hisobidan, ya'ni kompaniya sizlarga har taraflama shartnoma qilib beradi va albatta oylikdan sekin ushlab qolaveradi. Muammosi yo'q. Endi g'ish urish qanchadan, nech puldan, nechtasi, bu haqida to'liq ma'lumotga ega bo'lish uchun pastdagi raqamlarga aloqaga chiqishingiz mumkin. Hozirdan srochni shoshilib qolinglar. 10 dona odam. Mana bugun 3-oktyabr 3-noyabr bo'ladigan bo'lsa, 20-noyabrgacha o'sha sizlar uchib ketishingiz kerak. Shuning uchun shunga kim tayyor bo'lsa, ish qidirib o'ylanib o'tirgan bo'lsangiz, oyligida muammo umuman bo'lmaydi. 100%, %100 garantiya. Siz faqat ishingiz javob bersangiz bo'ldi. Bu ish haqida to'liq ma'lumotlarni albatta ekrandagi pastdagi raqamlardan olishingiz mumkin. O'zim akam bemalol telefon qilishingiz mumkin. Men to'g'risi skalad sohalarini tushunaman. Shuning uchun g'ish sohasida u kubimi, metrimi yoki donami u haqida to'liq ma'lumotni bilmayman, yaxshi tushunmaganim uchun. Lutchi o'zingizlar o'sha bilasizlar sohangilarda nimani so'rash kerak, nima haqida to'liq ma'lumotga olish kerak. Buning uchun pastdagi raqamlarga telefon qilib, o'z joyingizni band qiling va tez orada biz akamiz bilan birgalikda Rossiyaning Yekaterinburg shahrida ish esimdan chiqdi. Rossiyaning Yekaterinburg shahrida bo'ladi ish. Rossiyaga o'sha O'zbekistondan Namangandan uchib ketaverasizlar. Albatta samolyot orqali inshaalloh Xudo xolasa akam bilan birgalikda. Shuning uchun kimga ishimiz qiziq bo'ladigan bo'lsa, pastdagi raqamlarga hozirroq aloqaga chiqinglar, o'z joyingizni band qilinglar. Sog' bo'linglar, omonlar. Sizlar bilan har doimdek Zuhriddin Musofir bo'ldi. Albatta kanalimizni kuzatib boringlar. Bundan da zo'r ishlarni chiqarishda biz davom etamiz.